Man judayam og'riqli nuqtam bor edi. 10 kunlab ichim qotib qolardi. To'g'ri, uyat bo'lsa ham, lekin xijolatdaman. 3 kunlab, 4 kunlab, haftalab ichim kelmasdi. Og'riq bilan haftalab qiynalib, dori ichib, dori ichganimdan keyin ham 2-3 kunlab o'tib ketardida. Doridan keyin? Doridan keyin ham judayam qiynalardim. Bu yoqqa kelishimdan oldin ko'p o'yladim, o'ylab o'ylab keldim, chunki bu yerda shu terapiyani qabul qilganimdan keyin yengillik his qildim, og'riqsiz yengillik his qildim. Man ichim o'z normasiga keldi. Man judayam xursandman и hammaga tavsiya qilaman, shu yerga kelib albatta gidroterapiyani olishinglarni tavsiya qilaman. Opa, mutaxassisimiz ta'kidlaganlaridek, bu narsani olib turib yana unutib qo'ymang. Mana shuncha natijani o'zingizda sezdingiz va vaqti vaqtida yana kelib, har 6 oyda, har bir yilda profilaktika uchun olib turishingizni tavsiya qilamiz.